Sen mendan xafa bo'lma. Men bu ishlarni ataylab qilayotganim yo'q. Sen bilan juda ham chiroyli davrlarni o'tkazdik. Men seni sog'inib qolaman. Mendan xafa bo'lma. Usta aka, nima bo'ldi? Mashinangiz buzildimi? Ha? Ey yo'q. Yo, sotyapsizmi aka? Ey yo'q dedim-ki, yo'q. Ha, nima bo'ldi aka? Ey. Xotinim prava oldi. Nima? Axir meni xotinim ham pravaga o'qiyotgandi-ku. Hozir. Ey, qani yugur? Tezroq yugur. Hech narsa qilmaydi yasha va cha cha e va cha cha va cha cha va cha cha e va cha cha va cha.